Shinrai T30 modelini olmoqchi bo'lgan odamlarga zo'r variant. Ko'rishingiz mumkin. Permotentga Shinrai T30 sepli motorli kelgan. Bu mashinaga qilingan xizmat tent furgon xizmat ko'rsatilgan. Birinchi koronalardan boshlayman. Koronalarni ustanovka qilib berganmiz. Ideal holatda shamol kesish uchun yordam beradi. Undan tashqari bu mashinamizni tomi ochiladigan, panoramli bo'lgan yashiklarni ustanovka qilib berganmiz. Kirili jihozlarni solib yursa ham bo'ladi. Bu yashigimiz ham qulflanadi. Bundan tashqari orqa darvozamizni ham qulf kalitli, bemalol yuklarini bexavotir o't-butga tashlab ketsalar ham bo'ladi. Ichki qismi mashinamizni faner obshivka bo'lgan, yuklarni boylab olishlari uchun halqalarini ham ustanovka qilib berganmiz. Bundan tashqari pol qismi finskiy faner, atrofiga atsinkovka qilib berilgan. Tomini ochilib yopilishini o'zingizlar ko'rishingiz ham mumkin. Bundan tashqari chiqib tushish udobniy bo'lishiga zashtikalarni ham qo'yib berganmiz. Yon tomonlarini qilingan ishga o'zingizlar baho berasizlar. Har bir освещениялari ham qo'yib berilgan. Sizlarga ham shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bemalol Termotentga murojaat qilaverasizlar.